Siz ikkinchi parta, ko'k jaket. Ismingiz nima? Meni ismim Aleksis. Aleksis, iltimos, darsdan chiqib keting. Sizni boshqa darslarda ko'rishni istamayman. Men tushunmadim. Ikkinchi marta so'ramayman. Rahmat. Nega qonunlar bor? Qonunlar nima uchun kerak? Jamoat tartibi uchun. Shaxsiy huquqlarni himoya qilish uchun. Hukumatga ishonishimiz uchun. Adolat uchun. Rahmat. Aytingchi, hozir sinfdoshingizga nisbatan adolatsizlik qildimmi? Ha, albatta shunday qildim. Xo'sh, nega hech kim bunga e'tiroz bildirmadi? Nega hech kim uni himoya qilishga urinmadi? Nega hech kim bu nohaqlikni oldini olishni xohlamadi? Hozir siz 1000 soatlik ma'ruzada tushunmaydigan narsani o'rgandingiz. Indamadingiz. Chunki sizga nisbatan nohaqlik bo'lmadi va bu munosabat sizni hayotingiz boshini yeydi. O'ylaysizki, bu sizga taalluqli emas, demak sizni ishingiz emas. Aytmoqchimanki, agar siz adolat uchun kurashmasangiz, kun kelib siz ham adolatsizlikka duch kelasiz. Va o'shanda sizni himoya qiladigan hech kim bo'lmaydi. Haqiqat va adolat biz bilan mavjud va biz ular uchun kurashishimiz kerak. Chunki hayotda ham, ishda ham biz yonma-yon yashaymiz. Bir-birimiz bilan emas. Boshqalarning muammolari bizga aloqador emas deb o'zimizni ovutamiz. Kechasi hech narsa bizga tegishli emasligidan xursand bo'lib uyga qaytamiz. Lekin aslida bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Har kuni adolatsizlik biznes, sport yoki jamoat transportida yuz beradi. Kimdir uni hal qilib beradi deb kutish yetarli emas. Bu bizni burchimiz.